Aziz dostlar, ushbu video faqatgina ma'lumot almashish maqsadida yaratilgan bo'lib, kanal ma'muriyati hech qaysi din va mazhablarni kamsitish yoki haqorat qilishni maqsad qilmagan. Xudo. Kitob sizga yoqdimi, janob? Menimcha o'ta muhim. Men tartibsizroq hikoyalarni afzal ko'raman, lekin unda qora tuynukning ajoyib retsepti yozilgan ekan. Ajoyib, janob. Jeffrey, u yerda nima sodir bo'lyapti? Bu kichkintoy bu yerda nima qilyapti? U shunaqa kulgiliki, yigitcha bu yog'ochni bir necha soatdan beri ish qilyapti. Kulgili jonzotlar. Jinursun. Bu olovku Jeffrey, men unga ruxsat bermagandim. Olovni ularga men beraman. Bu yerda qaysi davr? Fikrimcha bu ular uni olishlaridan 200 ming yil avval bo'lsa kerak. O'chir uni. Xo'p, janob. Marhamat, janob. Voy bezbet, ularni g'orga qaytarib yubor. Ha, janob. Hammasini. Kutilmagan hol. Ularning xotirasini yana o'chirishga to'g'ri keladi. Ey xudoyim, yana nima bo'lyapti? Yomg'ir chaqirish marosimi, janob. Biz qurg'oqchilikni o'chirishni unutibmiz. Shunaqami? Mayli, ularga ozgina suv ber. Aminmisiz? Ha, ular chanqoqdan qiynalishyapti. Jonim bilan, janob. Xudo mehribon va rahimdil. Ular shu kichik mo'jizalarga ham shunday xursand bo'lishadi-ya? Haqiqatan ham. Doira bo'lib raqsga tushishmoqda. Yana suv ber. Qara, ular qanchalik xursand bo'lishyapti. Yana suv ber, yana ber. Naqadar qiziq. Ularga o'lat yubor, Jeffrey. Janob. O'lat yubor.